Agar xaridor sotuvchilar prezentatsiyasini eshitsa-yu, mahsulotni sotib olmasa, bunda sotuvchi hech qachon xaridordan xafa bo'lmasligi kerak. Shuncha harakat qildim, shuncha mahsulotni maqtadim, boshqa qildim, lekin sotib olmadi, mehnatim bir tiyin bo'ldi deb hech qachon xafa bo'lish kerak emas. Ayb xaridorda emas, ayb sotuvchida. Xaridor olmadi emas, sotuvchi sota olmadi. Chunki bu yerda xaridorni sotib olish niyati bo'lgan bo'lishi mumkin. Agar niyati bo'lmaganda u sotuvchini eshitib o'tirmasdi, vaqtini ketkazib, sotuvchini vaqtini olib. Niyat bo'lgan, lekin sotuvchi bunga ishontira olmagan. Ya'ni mahsulotni sotish emas, uni sotib olishga ishontirish kerak. Xarid qilish jarayonida xaridorda o'sha minglab yillardan beri shakllanib kelgan reflekslar, siyotlar, instinktlar tushib ketadi. Qaysiki pul yo'qotish qo'rquvi, risk qo'rquvi yoki aldanib qolsamchi degan har xil mana shunaqa negativ xayollar, qo'rquvlar, shunaqa instinkt, reflekslar уже xaridor miyasida aylanishni boshlaydi va shuni natijasida xaridorda e'tirozlar paydo bo'ladi. Ya'ni aldanib qolmaymanmi, ishonsam bo'ladimi va boshqa shunga o'xshagan e'tirozlar paydo bo'ladi va bu e'tirozlar har doim ham tashqariga chiqavermaydi. Xaridor har doim ham tashqariga chiqaravermaydi yoki sotuvchi o'sha tashqariga sug'uravermaydi har doim ham. Agar tashqariga chiqarsa-yu, xaridor shular tashqarisiga chiqarsa-yu, lekin o'sha pozitiv tinchlantiruvchi javobni ololmasa yoki umuman tashqariga chiqmasa, chiqmagandan keyin javob olmaydi pozitiv. Shu risklar qolib ketadi. Instinktlar demoqchi edim. Pul yo'qotish, boshqa qo'rquvlar qoladi va mana shu instinktlar xaridda amalga oshirishga to'sqinlik qiladi. Qachonki sotuvchi mana shu xaridorda paydo bo'layotgan mana shu qo'rquvlarni yo'qota olsa, uni e'tirozlariga javob bera olsa, uni risklarini nolga tenglashtirib bera olsa va o'zi taklif qilayotgan mahsulot uni muammolarini hal qilishiga ishontira olsa, uni aynan u qidirgan, unga kerak mahsulot shu mahsulot ekanligiga faktlar bilan, sonlar bilan ishontira olsa, ana o'shandagina xaridor taklif qilayotgan mahsulotni sotib oladi.